Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Dehqonchilik qilib daromadini yana ko'taraman degan mijozlarimiz uchun Asakada, Axtachida mana shunday teplitsalar quryapmiz. Turetskiy texnologiyalar. Polniy avtomatik bo'ladi hamma narsasi. Sug'orish, shamollatish, sovutish, isitish, hamma tizimlari 100% avtomatik bo'ladi. Bitta kompyuter orqali boshqariladi. Ekinni ekish hamda yig'ishtirib olishga shu ishchi kuch kerak bo'ladi. Xuddi shunday katta zamonaviy teplitsalar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, raqamlar qoldiraman, murojaat qilishingiz mumkin. Birgalikda barchamiz daromad ko'ramiz inshaalloh. Bu teplitsamizning metal konstruksiyalari bo'ldi. Hozirgi kunda pardalar, mana quyosh nuridan saqlash uchun pardalar qilinyapti. Ekinlar uchun doimiy quyosh ham misol zarar. Shuning uchun kunda isigan paytda mana shunday pardalari o'zi kompyuterga gradus kiritilgan bo'ladi. Shu gradusga yetgungacha to's berib turadi quyosh nurlarini. Mana bu tarafda, mana bu tarafimizda tayyor bitgan teplitsalar hozir bu yerdan foydalanishyapti. Ko'chatchilik hamda pomidor ekib foydalanishyapti. Keyingi mana 2 gektar bu. Bu tarafda bitganlarimiz bo'lsa 3 gektar qurilgan. Bu tarafda mana metal konstruksiyani tikib salafanlari tortilyapti bu tarafda. Ko'rishingiz mumkin. Metallari atsinkovniy bo'ladi, zanglamaydigan. Bolka akalarda qatiriladi, svarka ishlatilmaydi. Sug'orish tizimi ham kapelniy arashayni, tomchilatib sug'orish bo'ladi. Teplitsalarimizda isitish tizimi qanaqa bo'ladi degan mijozlar uchun bu teplitsamiz yerga ekiladigan bo'lyapti. Gidroponikasi ham bor. Hali kakapit, kokos po'chog'iga ekiladi, maxsus chiqarilgan. Bu yerga bo'lganligi sababli mana otopleniyamiz, mana turbalar bo'ladi, 60 lik turba. So'ng ekinlarni shu tagidan yurib, issiqlik chiqarib, ekinlarni isitadi, shu haroratni oshiradi. Sababi issiqlik tepaga qarab urganligi sababli yerga bo'ladi bu. Shuningdek batareyaning hisobida, radiatorlar hisobida turbadan issiq suv keladi, isitadi teplitsamiz ichini. Kotyol tizimi, kotyoli bo'lsa ko'mirli bo'ladi. Gazlarga, misol teplitsalarga ruxsat yo'q bo'lganligi sababli ko'mirda isitiladi. Mana shunda yerga isitish tizimi qilinadi. Bunaqa zamonaviy teplitsalardan qancha daromad olaman deganlar bo'lsa, savollar bo'lsa, qisqacha ma'lumot beraman. Bunda teplitsani 1 gektaridan 1 yil davomida yig'im-terim qilib 150 tonnadan 200 tonnagacha hosil olish mumkin. Masalan, eng kami 150 tonna olganingizda ham agar pomidor ekadigan bo'lsangiz, eksport qilsangiz, hozirgi narxini ko'ryapsiz, 35 ming atrofida. Eksportga mana $2 sotganingizda ham, $2 ham 300 ming dollar pul bo'ladi. 300 ming dollar. Xarajatlari bo'ladigan bo'lsa, 60-70 ming atrofida chiqadi. Ya'ni ko'mir, ish haqqi, mana ko'chat, boshqa narsalarga shuncha rasxod bo'lganda ham sizga 1 yilda 220 ming dollar, ana grubi 200 ming dollar sof daromadinglar bo'ladi 1 yil davomida 1 gektardan. Agar kattaroq qiladigan bo'lsangiz 2 gektar qilsangiz, ya'ni 2 ga ko'payadi, 3 gektar qilsangiz 3 ga ko'payadi. Shunaqa daromad olsa bo'ladi. Buning uchun ozgina mehnat qilish kerak, Allohdan so'rash kerak. Barakasini beradi.